Oliy ma'lumotli bo'lish barchaning orzusi. Bundan esa firibgarlar unumli foydalanishga harakat qilishmoqda. Jumladan Farg'ona shahar ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi xodimlarining tezkor surishtiruv qidiruv ishlari natijasida muqaddam sudlangan pedagog firibgarlik yo'li bilan o'zi kabi 5 nafar o'qituvchining katta miqdordagi pullarini o'zlashtirib olganlikda gumon qilinib, qo'lga olindi. Farg'ona viloyatining Quva tumanida istiqomat qiluvchi mana bu ayolning asl kasbi o'qituvchi. U hozirda yosh farzandi borligi uchun mehnat ta'tiliga chiqqan. Gumonlanuvchi oldin ham sudlangan bo'lishiga qaramay, qilmishlaridan tegishli xulosa chiqarmagan ko'rinadi va u takror jinoyat sodir etgan. Firibgar ayol qo'shni Andijon viloyatida istiqomat qiluvchi o'zi kabi 5 nafar o'rta maxsus ma'lumotli o'qituvchi ayollarning ma'lumotlarini oliy qilishlarga ko'maklashmoqchi bo'ladi-yu, qonun qarmog'iga ilinadi. Farg'ona viloyati Quva tumanida istiqomat qiluvchi fuqaro, Andijon viloyati Asaka tumanida istiqomat qiluvchi 5 nafar fuqarolarga ularni Farg'ona davlat universiteti maxsus sirtqi bo'limiga o'qishga olib kirib qo'yishni aytib, aldab, ishonchiga kirib, 2 oy vaqt mobaynida bo'lib, ularning jami 75 million so'mga yaqin pul mablag'larini firibgarlik yo'li bilan qo'lga kiritgan. Firibgarlik yo'li bilan qo'lga kiritilgan 75 million so'm miqdordagi pul mablag'larini esa o'z shaxsiy ehtiyojlari yo'lida sarflab yuborgan. Hojatbarorlik qilish evaziga katta miqdordagi pullarni o'zlashtirish uchun firibgar Farg'ona davlat universiteti sirtqi bo'limining soxta muhr va shtamplarini yasattirib, ulardan foydalanib, jabrlanuvchilarga ular xuddiki o'qishga qabul qilinganligi to'g'risidagi va kontrakt to'lovlari to'langanligi haqidagi qalbaki ma'lumotlarni berib aldagan. Avvaliga hammasi xamirdan qil sug'urgandek o'tib ketadi deb qattiq adashgan gumonlanuvchi keyinchalik oxiri berk ko'chaga kirib qolganligini anglab yetadi. Mazkur holat yuzasidan o'tkazilgan sudga oid texnik ekspertiza va sudga oid xatshunoslik ekspertiza xulosalari bilan o'z tasdig'ini topgan. Hozirda mazkur holat yuzasidan jinoyat ishi qo'zg'atilgan va dastlab tergov va surishtiruv ishlari davom etmoqda. Azizbek Boyzoqov, Farhodjon Nishonov, Farg'ona yoshlar.